Neni oldingiz? Piyoz bonusda edi, uni chetdagi. Bonusini ketdimi? Ikki bor nima beradi? Neni odam ko'p. Salom, yaxshimisizlar? 23 dan berdim. 23 danmi? Nega arzonlatdi-ku? Arzonladi. Oldin 14 berdim. 13 14. Anar 12 bananmi? 26. Kashka hammasi 100 mi? Necha so'radi bor? Assalomu alaykum, bulan ayting endi. Rahmatjon. Yaxshimisiz? Nukus. Olt. Xudo xohlasa xunchalar xunchalar turibdi gul. 400 so'm. 400 so'm. Yarashib beraveramiz. Bugun ko'p tushibdi-ku endiklar. Kim obunachilar endi sifatli, chiroyli, sezon natija patologlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa obunachilar ekranda telefon nomerlar aloqaga chiqaverasizlar. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. 12 aprel 2026 yil 50 tuman Qirg'izobod dehqon bozordamiz. Odamlar ko'p ekan, nelar ham ko'p tushibdi. Kanalga yangi obuna bo'lamiz, bir like bosib qo'shib qo'yamiz seni. Yo'l ikki taraf ham nal, odamlar ham ko'p. Sezoni geldiğine ketib turibdi. Bir like bosamiz, kommentariyada o'z fikringizni bo'lsa kutib qolamiz. Narxlar bilan tanishib chiqamiz. Nal 10 mingdan. Necha bo'ldi nallar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hammasimi? Buruch ham pomidor ham. 10 dan ketdi, oz qoldi yine. Oz qolibdi, 10 dan ketdi. Bodringlar mingdan. Bodringlar 1000. Karam bor, oji burchlarimiz bor. Karam necha? 8 beramiz karam. Karam 8. Bola 10. Bugun arzonchilik-ku nallarda. Yo'q ko'rib turgan narsa bu. Necha gullar? 10 ming so'mdan gullar. Bir qator tushirib ko'rsang. 10 mingdanmi? Mana gulni qarang, mana gul. Xudo xohlasa yaproqlab turibdi qarang, ochilib turibdi. 10 ming so'mdan. Shu ochilajak ham 10 mi? Ochilajak mana. Mana qarang. Xudo xohlasa xunchalar xunchalar turibdi gullar. Bu yoqda mana Ochilayotgan ekan bu. nallarni 10 ming so'mdan nallar. Bular ham 10 danmi? 10 ming so'mdan nallarim. Dastlabki chek. Dastlab xudo xohlasa 30 taxtaganga dastlab kesib beraveraman. Nomerini ayt. 91 dan 099 69 07. Yine. Nallar hammasi garantiyami? Hava garantiya dastlabki bor içinde. Dastlab kim ketdi yine? Xudo xohlasa. Qalan, nallar ham berek, qalan. Qayt, chiqaramiz. Yine nallar odam ko'p. Like bosmalar, like bosib ko'rsatib qo'yamiz. Endi tovuq bozor ham ko'ramiz endi. Bu bularga o'sib ketdi. Ha, necha bo'ldi? Assalomu alaykum, juja. Salom, yaxshimisizlar? 23 dan berdim. 23 danmi? Bugun arzonlatdi-ku. Arzonladi. Har doimgidek izi bor. Yuzi bor, bor. Nomerini aytib bering. 99 068 68 52. Ko'proq ona kelishamizmi? Kelishaveramiz. Ko'proq ona bilan kelishim bor. Allah Allah, yine ayak köpekler ham bor buni. Qara, xo'roz necha bo'ldi? 100 so'm. 100 so'mdanmi? Tovuq 100 so'm, xo'roz ham 100 so'm. Hammasi 100 mi? Necha so'radi bor? Tovuqqa 90. Bular 90danmi? Tovuqqa va 95 so'radi. 95 so'radilar. Necha bo'ldi undek? 400 ming. Kim aka? Bularchadan. Assalomu alaykum. Ha, sizlarnikimcha 400 mi? Buni 400 so'm. 400 so'm. Yarashib beraveramiz. Bugun ko'p tushibdi-ku endiklar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Endiklar ko'p tushibdi. Qaray dayı. Nerovskaya necha bo'ldi? Bu 10 mingdan ekan tutganim. Neni oldingiz? Piyoz bonusda edi, uni chetdagi. Bonusini ketdimi? Ikki bor nima beradi? Yana ner bozorda. Buni bir bilan oldingiz bo'lgan. Bor shu piyoz suvli pomidor-ku. Ha, birsi. Piyozda suvini ichasan emasku. Bo'ldi, zaksiyaga ketaman. Aksiya degan hamma ko'radi. Bo'ldi. Bir de yine tarvazı ular. Nella. Hay necha bo'ldi bular? Assalomu alaykum. Nechadan? 2000 dan. Tarvuzmi bular? Bodringmi? 2000 dan. Paket deb beradi bolalar. Qanchadan yebading sizlarni? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 10 ming so'm bo'ldi nanni. 10 mingdan. Burchammi? Dekarchilik guruch Burchammi, bormi? Hammasi 10 dan bo'lib qoldi. hammasi 10 ming. Arzon nanimiz o'zi yo'q. Qara dekandan nani qimmat. Olib sotar emasmiz. Olsatayman dehqonlar. Dastlabkam bor. Dastlabkan bormi? Ava, dastlabkam bor. Telefon nomeridan beraman. Aytib bering. 88 dan 636 07 11. Nechadan olib kerak? Ne olur? Bahasini mi? Ha, yo'q, nechadan olib kerak dastlabga? Endi 100 dana bo'lsam bo'laveradi, 50 dana bo'lsam bo'laveradi. Yetirib beraveramiz. Kelsak bo'ldi-ku. Kelsak bo'ldi. Yetdi. Bo'ldi. Ha. Yana nerede dastlabki dehqonman. Nerede yine? Ha, bu tarafta nerede ko'p. Nechadan bo'ldi nerede? Bunda tuzlama. Nechadan bo'ldi assalomu alaykum? 10 so'm, 8 so'm. 18. Nausi rozuy menda yo'q. Burchlaringizni aytib bering, ichga. Burchlar 5 barmoq golubchilik. Qon necha bo'ldi bu assalomu alaykum? Bella 10 ming so'm emas, 10 ming. 10 mingdan ketdimi? Ova. Sortuna garantiya, ishonchli beramiz ag'a. 100%. 10 yil bo'ldi, ne sotamiz ag'a? 10 yil bo'ldi. Shunda sortini ham berishga garantiya beramiz. Aniq endi, shuncha odam so'rang endi, klientlardan so'rang. Klient oldi. Qani aytib bering. Qachondan beri ne olasiz deb. 10 yil bo'ldi men olaman. 10 yil bo'ldi. Bu dastlabki bo'ladimi? Dastlabki? Dastlabki bor ag'a. Nomerini ayt. 95 dan 807 25 22. Ya, yengamni aytmay ketdi bu. Bozorda o'ynadim. Bugun odam ko'p. Ha, baliq ham tushibdi, ko'rib beramiz endi baliqni. Nechadan o'lchadik baliqni? Assalomu alaykum. 60 ming so'm. 60 danmi? Bormi? Bu 40 ming so'm. Bular 40, bular 60. Ko'lniki. Aynan ular Assalomu alaykum. Necha bo'ldi piyoz bugun? Piyoz xaltaga 1300, kiloga 1500. Xalta 1300, kiloga 1500. Karchkanang? Kashga 5800. Karchka 5800 bo'ldi. Bu yerda sechkan bor ekan 3300 dan. Sechki qaytib beraman xalqqa. Bu birinchi 6000 Nukusmi? Nukus 60 so'm. Guliston 7. Guliston 7, Lazer 12. Lazer 12. Bu Sudanmi ne bu? Sudan ekan. 8,5 dan. Qora 8 mi? Makkala 5500. 8000 ekan ham jigar. Makka olmasi. Bular har doim dastlabki 7. Nomerini ayting. 88lik 213 82 83. Yana kechki piyoz hamma yerdan dastlabki beramiz, ang. Hamma narsa bor. Qani og'a, assalomu alaykum. Bularni ayting endi. Rahmatjon. Yaxshimisiz? Nukus 6000 dan. Lazer 11000. Lazer 11. 10 dan ham beramiz. 10 dan ham ketami? Ha, vo. Ko'proq asra bo'ldi. 8000 so'm alanga. Elanga 8. Makka 5,5. Makka 5,5. Oqjuvon 8000. Bak 8 yine. Sechkina. Sechki 3300. Bular boljigarmi nima edi bu? Oljigar 8000 so'm. 8000 dan. Sudan 8,5. Sudan 8 dastlabki bor. Sakva shal kapak 2200. Shol kabi 2200 dan. Dastlabki bor har doimgidek. Ko'proq asal. Nomerini ayting. 94 099 1394. Xudo xohlasa bozorga kiraverishimiz. Necha bo'ldi piyozlar? Assalomu alaykum. 3000 so'm, salom alaykum. 3000 danmi? Oqi. Qizilni? Qizil yo'qmi? Kechkalachi? Kachkana 5,5. 5,5 mi? Bu ne ismaloq? 5000 so'm. Olmalar 5000. qanchasi? Alma 10 5,5. Olmalar 10 ming. 10 organcha qizili? 13 13 mi? Ha, necha bo'ldi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qani necha bo'ldi qizilingiz? Bu 1500. 1500 oqni. Bu 3000 3,5. Kashkinang. Kashga 6. 6 tuxumlang. 6000. Tuxum. Qara Necha? 8 8 8 qara jugari. Pomidorlar necha bo'ldi? Assalomu alaykum. Pomidorlar necha bo'ldi? 25. 25. Mesi tuxumlang. Messi tuxum 1800. 1800 mi? Assalomu alaykum. Olma necha bo'ldi? Almalar 13 verdim ya. Arı 14 verdim. 13 14. Anar 12. Bananlang. 26. Kashkinang Kashga 7000, 6000 tamam bo'ldi. 6000 tamom bo'ldi. 7lik bu. Piyozlang. Piyozlar oqam qizilam 3,5dan. Oqam qizilan. Toza piyozang. 3 3,5 2,5. Nechada o'lchadingiz eskani? Assalomu alaykum. 12 danmi? Bunang pomidor. Bodringlang? 17, 27. Bular shunda 12 dan deysizmi? 12 da o'lchadilar eski. Bozorni ichindamiz. Necha bo'ldi gashi? Assalomu alaykum. 2000 danmi? Buning piyozlar. Erikni? Erik 15'ten yaptık. Assalomu alaykum. 15 mi? Yashiring? Geshir 2000, qizillar bilan 5000. Qizillar 5. Buning karamlar. Tuluplar 2,5 yaptık. Turplar 2,5 mi? Hava. Banan necha bo'ldi bu? 26. 26.